Endi aniq integralga doir quyidagi misollarni ko'rib chiqamiz. Va birinchi misol. Mana bu yerda x x kvadrat qo'shib 1 ning kubi dx. Mana shu integralni hisoblashimiz kerak. Bu yerda ham aniq emas integrallarni qanday yo'llar bilan hisoblagan bo'lsak, shu yo'llar bilan hisoblaymiz. Ana shu usullarni qo'llashimiz mumkin. Masalan, birinchi integralda x kvadrat plus 1 ni birinchi integral x kvadrat plus 1 ni kelinglar t bilan belgilaylik. Bu holda ikkala tomonni differentsiallasak 2x dx teng dt bo'ladi. Bu yerda bizga x dx kerak. Demak, x dx ni topib qo'yamiz. 1 taqsim 2 dt bo'ladi. Endi bu integral quyidagi ko'rinishga keladi. Kelinglar hozircha chegarasiga e'tibor bermaymiz-da, biz aniq emas integralni hisoblaymiz. Integral x kvadrat plus 1 o'rniga t yozamiz. T ning kubi hosil bo'ladi. Ko'paytirib x dx ning o'rniga 1 taqsim 2 dt ni yozamiz. Hosil bo'lgan integralni hisoblaymiz. Teng 1 taqsim 2 integral t kub dt. Bu ham teng 1 taqsim 2 t darajasi 4 taqsim 4. Ya'ni integralni hisobladik. Hozir qo'shuv sinni yozib o'tiramiz. Bizga boshlang'ich funksiya kerak xolos. T ning o'rniga endi x kvadrat plus 1 ni olib kirib qo'yamiz. Bu holda 1 taqsim x kvadrat plus 1 ning 4-chi darajasi taqsim 8. 2 ko'paytirib 4 8. Mana biz boshlang'ich funksiyani topdik. Yo, hozir biz birinchi ishni qilib chiqdik. Birinchi qilinadigan ish. Endi ikkinchi ish. Qo'yib kelinglar, buni birinchi ish deb qo'yaylik. Mana bu yerdan boshlab. İkinci iş. Biz mana bu yerda fx ni topdik, katta fx ni, ya'ni boshlang'ich funksiyani topdik. Endi fx ya'ni integral chegaralari 0 dan 1 gacha. Mana bu sonni topishimiz kerak. Ya'ni bu degani f1 minus f0 ni hisoblashimiz kerak. Ni hisoblab qo'yamiz. Demak, x ning o'rniga 1 qo'ysak yuqori chegara 1 ni qo'yamiz. 1 ning kvadrati qo'shuv 1 ning 4-chi darajasi taqsim 8 minus. Endi x ning o'rniga 0 qo'yamiz. 0 ning kvadrati qo'shuv 1 darajasi 4 taqsim 8. Bu ifodani hisoblab qo'yamiz. Demak, bu yerda 1 2 2 ning 4-chi darajasi 16. 16 ni 16 taqsim 8 minus bu yerda 1 taqsim 8. Demak 15 taqsim 8. Shunday qilib integralning qiymati 15 taqsim 8 ga teng ekan. Xo'p, ikkinchi integralni hisoblaymiz. Demak, birinchi integralda dastlab boshlang'ich funksiyani topib, keyin 1 va 0 sonlarni qo'yib hisobladik. Endi ikkinchi integralda biroz boshqacharoq yo'l tutamiz. Demak, biz ikki xil yo'l tutishimiz mumkin. Birinchisida, ya'ni ikkinchisida hozir boshqacharoq yo'l tutamiz. Ikkinchi misol. Bu yerda ham belgilash usulidan foydalanamiz. Kelinglar sinus 2x ni t bilan belgilaylik. Ikkala tomonni differentsiallaymiz. Kosinus 2x 2x ni hosilasi 2 ga teng. dx teng dt. Mana tengini hosil qildik. Bu yerda bizga kosinus 2x dx kerak. Mana bu ifoda kerak. Buni 2 ga bo'lib yuboramiz. Ana endi bu integralga olib borib qo'yamiz. Va bu yerda quyidagicha ish qilamiz. Mana bu sinus 2x ni t bilan belgiladik. Endi t ni chegaralarini topamiz. T uchun chegaralar qanday bo'ladi? X ning o'rniga 0 qo'ysak, sinus 0 sinus 0 0 ga teng. Demak, t ning quyi chegarasi 0 ekan. Endi x ning o'rniga mana bu yerda pi taqsim 8 ni qo'ysak, t teng sinus 2 ko'paytirib pi taqsim 8. Bu sinus 2 bilan 8 qisqarsa 4 qoladi, pi taqsim 4. Bu 1 taqsim iltizosida 2 ga teng. Demak, yuqori chegarasi 1 taqsim iltizosida 2 ga teng ekan.
Ana endi integralga mana bu integralni ko'rish quyidagicha bo'ladi. Teng integral endi 0 dan 1 taqsim iltizosida 2 gacha deb yozamiz. 0 dan 1 taqsim iltizosida 2 gacha. Xo'p, bu yerda sinusning 5-chi darajasi, ya'ni t-ning 5-chi darajasi. Ko'paytiruv. Cosinus 2x dx 1 taqsim 2 dt. Teng hisoblaymiz buni. 1 taqsim 2 ni integral oldiga chiqarib yoqishimiz mumkin. Hamda yozamiz. 0 dan 1 taqsim izostida 2 gacha t darajasi 5 dt. Buni osonlikcha integralga olamiz. 1 taqsim 2 t darajasi 6 taqsim 6. 0 dan 1 taqsim izostida 2 gacha. Teng. Mana bu yerda t'dan biz x ga o'tmadik. Birinchi integralda t'dan keyin x ga o'tib, keyin hisobladik. Bu yerda mana t ni o'zi turgan holda biz integralni hisoblayapmiz. Teng t ni o'rniga 1 taqsim izostida 2 ni qo'ysak, 1 taqsim izostida 2 ning 6-chi darajasi taqsim 12. Teng izostida 2 ni kvadrati 1 taqsim 2 8 1 taqsim 8 bo'lyapti bu yerda. Taqsim 12. Bu ham teng 1 taqsim 96. Demak, javob ikkinchi integralning javobi 1 taqsim 96 ga teng ekan. Endi 3-chi integralga o'tamiz. Üçüncü integraldan kelinglar va oldin chegaralarga e'tibor bermasdan, ya'ni aniq mas integralni hisoblaymiz. Quyidagi integral. Integral x kub y darajasi x dx. Mana bu integralni hisoblaymiz. Va buning uchun biz bo'laklab integrallashdan foydalanamiz. Va buning uchun x kub mana buni u deb olamiz. Buni v shtrix deb olamiz. Y darajasi x ni v shtrix deb olamiz. Mana y darajasi x yozdik. Endi bu ustunga x kubning hosilalarini olib boramiz. X kubning hosilasi 3x kvadrat. Buni hosilasi 6x, buni hosilasi 6, 6 ni hosilasi 0. Mana 0 chiqquncha mana davom ettiraveramiz. Chunki bu ko'p xat. Endi y darajasi x ni buni integrallarini hisoblab boramiz. Integrali, ya'ni y darajasi x, buni integrali y darajasi x. Buning integrali y darajasi x, yana y darajasi x. Demak, hamma integrallar bir-biriga teng. Endi bu teng, integral teng x kub taqsim ko'paytiruv y darajasi x. Plus bilan olamiz buni. Keyingisini minus bilan olamiz. Minus 3x kvadrat y darajasi x plus 6x ko'paytiruv y darajasi x, yani minus bilan olamiz. Minus 6 ko'paytiruv y darajasi x. Mana biz boshlang'ich funksiyani topdik. Plusni yozmaymiz bu yerda. 0 dan 1 gacha. X larni o'rniga 1 qo'yib chiqsak, 1 ni ko'pi 1, y da y minus 3y plus 6y minus 6y hosil bo'ladi. Minus endi x larni o'rniga 0 qo'yib chiqamiz. 0 qo'ysak 0 ning kubi 0, 0, bu yerda ham 0, minus, minus y darajasi 0 birga teng. Demak, minus, minus 6 va plus 6 deb yozsak bo'lar ekan. Endi buni hisoblab qo'yamiz. 6y, 6y soddalashib bir-birini yo'qotadi, 0 bo'lib ketadi. 6 minus, mana bu ikkitasi minus 2y bo'ladi. Shunday qilib berilgan integral, 0 dan 1 gacha aniq integral 6 minus 2y ga teng ekan.